Bu ona bola ham o'sha 5 300 000 dan ketaveradimi? Ketaveradi, kamiga o'tib ham beraman. 5 300 000 dan yana o'tib beradigan yeringiz bor. Mana shu bo'g'ozlarni narxida ona bola ham ketyapti, akalar. Akalar, ona bola sezon boshlandi dedingizmi? Mana sizlarga ona bola variantidan tanlab tanlab yoqqanini olaverasizlar, yoqqaniga pul sanaysizlar. Hammasi chiroyli holatda. Bo'lmasam biz videolarimizni boshlayveramiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kanalimizning ashadiy obunachilari, bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari, barchangizga bugungi kun xayrli va barakotli o'tsin, akalar. Boshlangan kuningizga Alloh barakasini bersin. Akalar, bugun 2026-yil 4 fevral, hafta kuniga chorshanba. Akalar, ona bola so'ragan akalarimizga zo'rlardan yetib kelgan ekan. Bugungi ham maxsus video bo'ladi. Videoni oldin like deb bosasizlar, qo'llab-quvvatlab, поддержка bo'lib turasizlar. Bularning narxi sizlar uchun arzon chiqarib berishga harakat qilamiz. Xudo xohlasa, biz videolarimizni boshlayveramiz. Biz Namangan viloyati, Namangan tuman arzonchilar, оптом chilar qishlog'i Tepaqo'rg'onga kelganmiz. Kanalda yangi obunachimiz narxni sindiraman aka. Bugun YouTube tarmog'ida rekord qo'yaman. Siz shunday kelib bering, ona bola qo'yiladi. Zo'ridan olib kelgan obunachilaringizga degan ukamiz Jamshidbek oldiga kelganmiz. Assalomu alaykum, Bahrom aka. Obunachilar, assalomu alaykum. Sizlar xizmatlaringdamiz. Xudo xohlasa, bugun yangimiz biz. Narxlar o'ta qulayga chiqarib beramiz. Bugun rekord qo'yasiz. Bo'g'oz qo'y narxida ona bola. Bo'g'oz qo'ydi narxida Bo'g'oz chiqadi. qo'y narxida chiqadi. Mana akalar, birinchi partiyaga ona bola so'ragan akalarimizga mana bolalarini qaranglar, hadima qo'y bo'lib qoladi. O'zi qo'y bo'lib qolibdi bular, Jamshidbek. To'lasi ham tuxum tozasidan. Mana akalar, bo'g'oz variantlaridan ham bor, ona bolasidan ham bor. Uy bir ko'p. Hop, necha partiya qo'y chiqadi, Jamshidbek, bugungi? 3-4 partiya qo'ylarimiz bor. Qo'zi to'g'li bo'g'oz sulalarimiz kelgan. 3-4 partiya. 3-4 partiya. Ma'noli video bo'ladi ha bugun. Xudo xohlasa, hammasini puli yengil bo'ladi. Yengil bo'ladi. Xalqimizga manfaat tegadigan darajada tushirib beradi. Mana akalar, laykni bosib, gumbillatib turasizlar mana shu ukamizni mehnatiga. Biz boshlayveramiz. Hop, birinchi partiyaga nechta soni? Partiyaga 4 dona. O'sh 7 ta, 3 ta ona bola, bitta bo'g'ozi bor. 3 ta ona bola ekan, bitta bo'g'ozi ham bor ekan, akalar. Mana shular ona bola ekan, orqada ketyapti turganlar mo'ljalda. Bolalari ikkitasi urg'ochi, bittasi qo'chqorcha. Bitta qo'chqorcha, ikkita sovuq ekan, urg'ochi ekan, akalar. Nechinchi bolalari bular? Uchinchi bolasi. Uchinchi bolalar ekan hammasiniki. Bo'g'oz ko'rsatib mana shu. Mana shu bo'g'oz ham gigant ekan ha, mana akalar, kashtan ekan, toza. Qarajon. Zo'ridan Qo'yni ekan. tumshuq olib qarasa qari deyishadi. Ha. Bu tishini ko'rsatdim mana. Mana. 4 dan 6 o'tyapti. Ko'rib Yosh. turibsizlar. Bu ham Qilich uchinchi akalar, qorin. mana shu tumshug'i oq, Tumshug'i qari qo'y Nima degan bo'lmaydi. akalarimizga. Qo'zini ham tumshuq olib Mana. qaradi. To'g'ri. Yelimni ham ko'rsating, shular sherigi. Xudo xohlasa. Ko'rib turibsizlar, ozgina fursatda tuqadi Yo'q, akalar. bo'ladi. Mana, qo'yib yuboravering-chi. Yebichiklari, sog'liqlariga garantiyasi bor aka. Bittasini ham olishaveradi. Mana, yemasa ichma, bu qaranglar, monolar ham o'zi hashagi eshitib boshlabdi, jonivorlar. Uyga olib borasizlar, ozgina tejaversang, salkindan keyin ikkita bahorga borib qo'yib qoladi bular, akalar. Xudo xohlasa. Hop, uchinchi bolasi dedingiz a? Uchinchi bola. Inalarni bo'yini nechiga berib beramiz? 85 bola ichi ko'radi, 80 plyusga olsa. 80 plyusga olaverasizlar, u yog'i sizlarga bonus. Mana qaranglar, jonivorlar bolalarini. Narxini nima deymiz, aka? Narxini sindiramiz dedik, sindiramiz. Qancha sindiramiz? Narxida bo'g'oz qo'y ham ko'rayotgan 7 million, 7,5 bo'lyapti. 7 million emas, 7 ni pastga chiqarib beraman. 7 ni pastda chiqadi bugun. Pastda. Bugun aksiya, akalar. Aloqaga chiqaverasizlar Bunaqa shoshilib. kelolmaydi. Mana ona bola bo'g'oz narxida chiqadi, akalar. Ko'rib turibsizlar, bu rangini qaranglar, jonivorlarni hammasi toza ekan. Чётко boqyapti ekan bolani, akalar. Suti ham yaxshi ekanda. Suti ham Suti zo'r. yaxshi bo'lsa, mana bolasini ko'rib turibsizlar. Lozim jonivorlar, tozasi. O'ta zo'r ekan. Nechi pul deymiz bo'pti? 7 ni pastda ekan. Qanchadan? Qanchadan? Olaymi? 200 ming so'mdan kam bersa 7 million, 6 million 800 ming olishsin. 6 million 800 dan. 4 donasiga pul berishsin, bolalar bo'lsa ketaveradi. Jamshidbek, Qo'ylar 60 ko'rsatib, 64 dan nima deymiz, uka? Endi ja uncha. Bugun voy, siz bor-ku. Kanalda yangi chiqqanlar bor. O'shanga aytyapman. Rekord qo'yyapti. Siz ulardan ham rekord qo'yib beringchi. Bugun shunaqa narx qo'yingki, O'zi YouTube tarmog'i o'zi ishonmasin bunaqa narxga, to'g'risida. Mana bu bola sindirdi narxni deb xalq mazza qilsin, uka. 8 million yana o'tib berayin, доставка sini ham qilib beraman. Qancha o'tib berasiz? Dangal dangal gapiraman. 100 ming, 100 mingdan o'tib berayin. 67 danmi? 6 million 700 ming so'mdan. 50 mingdan qo'shib bersakchi? 64,5 dan. Nima deysiz? 100 ta 50 qo'shib berasiz. Yo, endi obunachilarni puli barakali, uka. Bu inalar qo'qonga o'xshamayveradi o'zi narx eshitib. Bo'ldi, barakasini bersin, uka. Siz arzon arzon sotaverib, siz bugun клиент uchun ishlaysiz. Keyingi safar video qo'ysangiz, laykni bosib, gumbillatib, nima deydi, sizni поддержка qilib, mana shu ukamiz chiqdi. Bugun ham narx sindirib berishadi, kutishadi. Mana uni chiroyli qilib 6,5 dan pul beramiz, barakasini bersin. Shunaqa bo'lmaydimi? Bering 6,5 dan. Bo'ldi, siz obunachilaringizga men yangimi olishsa, mana maza qilib. 6,5 da доставка qayergacha? Доставка sini Toshkentgacha qilib beray. Toshkentgacha бесплатно ketaveradi. Ketaveradi. Barakasini bersin. Xo'p, akalar, narxi sizlarga to'g'ri keldi degan umiddaman. 6,5 million so'mdan bittasini bolasi qo'chqor, hop, ikkitasiniki sovuq ekan. Bitta bo'g'oz ham ichida ketaveradi. Ichida ketaveradi, shu kunlarda tug'ib qoladi. Shu kunlarda tug'ib qoladi Uchta mana, bolasi akalar. Bonus bo'lib ketdi. Ko'rib turibsizlar mana. Hozir mana 4ta, 5ta, 6ta, 7 ta qo'yga bo'lsan ekansizlar. 6 6,5 million so'mdan to'rttasini olasizlar, uylarga 7 ta, uni xonadon bilan 8 ta bo'lib boradi. Xudo xohlasa. Tanlab olishga Tanlab olishga, G'aramjon aka, kelishamiz. Telefon qilsa, ishlarni bitirib berasiz. Bitirib 24 beramiz. soat ishlaydi-ya. Ishlaydi. Barakasini bersin, Xudo xohlasa akalar. yo'lda qilib beramiz. Aloqaga chiqaverasizlar, mana shu Kechqurun ukamiz telefon qilishaveradi. Telefon qilib ishlaringni bitiraverasizlar. Bemalol 24 soat nomerlar ishlaydi. Ikkinchi partiyaga o'taveramiz. Akalar, mana qo'chqorni ham o'sha метражный bo'ladigan qora variantidan uzunligini qaranglar. Haqiqiy yoshi qanaqa buni? Mana. O'zi hali. Juyagan shu holatiga. 80 plyus ekan bu ham. Ha, 85 ga ham yetaveradi. 85 ga ham chiqaveradi, akalar. Uzunligini Ko'rib qarang, turibsizlar. jonivorni. Haqiqiy qo'yga qo'shaman degan akalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Hop, mana. Tayyor qo'yi bilan qo'shilgan. Akalar, ikkinchi partiya chiqdi mana. O, qo'zi sovuqlari zo'rlaridan chiqdi. To'shlarini qaranglar, akalar. Turuvni qaranglar, стойка larini. Oyoqlari ham baquvvat, chiroyli holatdagi qo'ylar ekan. Soni nechta buni? Soni 5 dona. To'rtta sovuq ekan, ha? Bitta sovuq, bitta qo'chqor. Mana bu rangini qaranglar, akalar. Uncha buncha qo'yqadan beradi. Yemini yeb turgan badanini qaranglar. Zo'r. O'ta dahshat. Yuzi boshlariga ham bitta, mana shu ham zo'r ekan, ha? Boshlariga Hammasi zo'r. bittadan e'tibor berib qolasizlar. Soni 4 dona, qo'chqor bilan 5 ta ekan, ha? 5 dona, ha. Mana, akalar. Qo'chqor o'zi bilan ekan. Qayerda? Birga yurganmi qo'chqor? Qo'chqor birga yurgan edi, bo'g'oz qismligiga garantiya bermaymiz bularni. Bo'g'oz qisirlig'iga to'g'ri gapni gapiryaptilar ukamiz ham, garantiya bermaymiz. 50-50 deyaptilar. To'g'risida mana qo'chqor bilan yurgan ekan mana. Bo'g'oz chiqib qolsa, akalar, sizlarni baxtlaring. Inshaalloh tug'ib bersin hammasi. Olinglar. Qo'chqor ichida o'zi bilan yuraveradi. Mana bir пачка ekan o'zi mana. To'rtta sovuq, bitta qo'chqorni ham yaxshisi, akalar. Bularni yosh oyligi qanaqa? Yosh oyliklari 10 oylik atrofida. 10 oylik atrofida. Hali birortasi ham tish yormagan ekan. Qo'chqor ham, bunisi ham, akalar. Birortasi yo'q. Mana ko'rib turibsizlar, holati ideal darajada. Sog'lom muhim, akalar. Burni oqqan, oyoq og'rig'i, bir yo'tal so'tal yo'q. Sog'lom qo'ydi olsan ham effekti ham yaxshi bo'ladi. Narxini nima deymiz buni? Narxini yo'ldan beraman bularni, arzon chiqaraman dedim. Arzonmi bular ham? 5,5 bunaqa emas. Qo'chqorni ham ichida ketadi 5 million 300 ming so'm. 5 million 300 dan ketaveradi. Qo'chqor ham Bugun 5,5 ham narx yo'q. Yo'q. Bugun faqat obunachilarga ishlayapmiz-da bugun. Ha. Xalq mazza Xalq qiladi, mazza xudo xohlasa. Akalar, bugun shoshilib telefon qilaverasizlar. Soni ko'p emas, ko'rib turibsizlar. 5 dona bir пачка olaman degan akalarimiz aloqaga chiqasizlar. 49 danchi? Ja, beraman. Gunoh ko'rmaydi, ziyonga ishlamaydi. Endi biz xalq tomonda bo'lamizda, Ya, bo'ldi. Iloji boricha nimaki Bo'ldi, 500 ming so'm kam bersin, 100 mingni o'tib berayin. 5 million 200 mingni. Yana bitta bomba qiling. Narxni bitta narx aytolmay, so'ramay. Bugun sindiraman dedimmi? Sindiram. 5 million so'mni olishsan. 5 milliondan ketaveradi. Kam bersin, ha. Доставка qayergacha? Toshkentgacha бесплатно. Barakasini bersin. 5 million so'mni, akalar, доставка si Toshkentgacha Qo'chqor ham aloqaga ichida chiqaverasizlar. Qo'chqor ham ketaveradi. Qo'chqor haqiqiy bonus oldi lekin. 5 million so'm, aka. Bermaydi o'zini. Qo'chqor o'zini olaman desalar qimmatlashib ketadi lekin bor. Bozorga borib ham narx navoni solishtiraverasizlar. Ko'rib turibsizlar, lekin qo'ylarni holati yaxshi holatda. Tanlab olishga nima deymiz? Tanlab olishga плюс минус bor, telefonda gaplashamiz. Telefonda ishlarni bitirib berasiz. Xohlasang, ishlarni bitirib beramiz. Mana, akalar, telefon qilaverasizlar. Telefon qilgan akalarimizni, ukalarimizni, hoji bobolarimizni ishlari bitadi. Ishlari Laykda bitadi, akalar, hammasi. Bunday qilib bosib turinglar, qo'llab-quvvatlab, gumbillatib tursalar, mana shu bola narxni sindirishda davom etaveradi. Keyingi partiyalarga o'taveramiz. Akalar, keyingi partiyaga bitta ona bolasi ham bor ekan ichida, Jamshidbek. Ona bolasi ham Mana bo'g'oz ham qolgan hammasi. Ha, bo'g'oz. Bo'g'ozlarni ham yaxshilaridan ekan, akalar. Badanlarni qarang, yemini yeb turgan ekan, zo'r ekan, badan yo'qotmagan qo'ylar hammasi chiroyli holatda. Hop, sog'lom bular hammasi. Ha, sog'lom. Yeb ichishdan muammosi yo'q. Yo, yeb ichdim, muammosi yo'q. Hop, Jamshidbek, soni nechta keyingi partiyaga? 9 dona. Bitta ona 9 dona. Bolasi buni. Bolasi o'sha narxda kelsa, bonusga ketar ekan a bugun a? Ha, bolasi bu. Mana. Bugun bonusga ishlaymiz faqat. Akalar, ko'rib turibsizlar, bo'g'oz qo'ydi, holati yaxshi. Mana taglari ham, qonlari ham osiliyotib qo'yiladi. Yaqin orada oldi boshlabdi tug'ishdi. Oldi boshlab. Oldi boshlabdi. Mana uni ko'rib turibsizlarmi? Qo'ylar bir-birini ko'rsatmayapti ham. Bir qo'ra ekan, akalar, hammasi bir joyda turgan. Mana yelinlarni ko'rib turibsizlar, mana ko'rinyapti turgan bo'lsa. Bolasi ham urg'achimi, qo'chqormi? Bolasi urg'ochi. Urg'ochi ekan, akalar. Nechinchi bolasi? Uchinchi bolasi, to'rtinchi bolasi. Ko'pti bolasi ekan, uchinchi bolasi ekan, akalar. Bular yashayligini nimaga berib beramiz? Yoshayligi hammasi uchinchi qorin. Hammasi Olti. uchinchi qori ya. Olti. Mana ko'rib turibsizlar, qonlari osilyotib qo'yiladi. Mana oldi tug'ishni boshlabdi, akalar bu. Bolani Qachon boshlandi? zo'r beribdi ya, bolani ham ko'z tegmasin u. Rangini qaranglar. Hali. Mana hali 2 haftalik bo'lmabdi. 10 kun O'ynab turishini qaranglar, aka. Hammasi sog'lom ekan. Bo'ylari nechaga berib beramiz mollarni? Ularni 80 plyus olaveradi. 80 plyusga olishaveradi. 80 dan kam yo'q mana yelinni ko'rib turibsizlar. Mana hammasi tashlab qolgan. Sog'asi hammasi. Hop, soni nechta bayda общий? 9 dona qo'zi bilan 10 dona. 9 dona ekan. Qarimasmi bu? Tumshuq ma'nosi qaraolmaydi hozir nima dedim? Mana. Mana Olti. akalar, ko'rib Yelinga turibsizlar, ko'rsatib. to'kilib ketgan deyishlaring mumkin. Mana yelinni qaranglar. 2 hafta uzog'i. Xudo xolasa hammasi Beradi, akalar. Hammasi bo'g'oz variantida. Oldi mana boshlabdi. Narxini nima deymiz? Narxini yo'llarga beraman. Bitta Qancha? narx aytaymi, so'ragan ham yo'q. Siz aytingchi. Bunaqa 5,5 dan emas. Bo'g'oz qo'yonni bolasi bilan 5 million 400 ming so'mdan olishsan, 5,5 emas. 54 dan bolasi ham ichida ketaveradi. Bolasi ham ketaveradi, ona bola. Ona bola ham 54 ga ketaveradi. To'qqiztasiga pulsa narsa 10 ta yetkazib boraman. Jamshidbek, Boraman. Jamshidbek. Bundan ham so'ramang, yo'lda aytdim o'zi. Ya, gap yo'q uka, shunchalik obunachilarga ishlayapsiz. Obunachilar rahmatini eshitasiz bugun. Eshitamiz. Lekin bitta narsada aytganiga sotay ekan deb qolmasin. Uni ko'p emas, 100 mingdan tushib bering. 53 dan O'zi xursand bo'lib 5,5 dan bo'lmaydi dedingiz. 5 million 400 dan yana o'tib beraman. Yana o'tib bering. Bugun xalq maza qilsin, uka. Bo'ldi, siz obunachilaringizga. 5 Bugun million sindiraman 300 dedimmi, sindiraman. 5 million 300 ming olib. Barakasini bersin. 5 million 300 mingdan, akalar. Ona Ona bola bolasi ham ham ichida ketaveradi. ketaveradi, akalar. Uchinchi qoringa bo'g'oz 80 plyus bo'ylari, akalar. 85 ham ketaveradi. 85 ham bor ekan ichida, akalar. Hammasi yetuk, yaqin tug'adigan bo'g'oz variantlardan, akalar. Kashtan, qora deysizmi, ko'k deysizmi, hammasidan bor ekan. Bolasini qarang, hadini qo'yib qoladi, akalar. 9 ta qo'yib pul sanaysizlar, mana shunisi bekorga ketyapti. Hop, tanlab olishda kelishasizmi? Tanlab olishga kelishamiz. Yana bitta bonus beraymi? Yana bitta bonus Bonus qo'yamiz. bo'lmagan hali. Hamma ham olsin 5 million 300 dan emas, yana o'tib beraman azin-azinadan. O'tib beradigan yeringiz yana bor. O'tib beraman. Barakasini bersin, uka, gap yo'q. 5 Hamma ham million olsin ama bitta tanlab Akalar. olsa qo'shiladi qo'l. Tanlab olishga kelishasizlar, lekin оптом ga olinglar, hammasini olgan akalarimiz yutishadi. Nimaki 5 million 300 ming so'mdan ona bola ham ketyapti, ichida xayri ham bor ekan, akalar. Доставка qayergacha? Доставка sini Toshkentgacha olsin. Toshkentgacha qilib berishadi, akalar. Aloqaga chiqaverasizlar, biz keyingi partiyalarga o'taveramiz. Oxirgi partiyaga ham yetib keldik. Oxiriga yosh varianti, kelajagi boridan qo'zi sovlig'i hammasi. Hammasi qo'zi. To'xmi ekan, akalar, mana ko'rib turibsizlar, hammasi sog'lom. Bir joyda turgan qo'ylar ekan. Mana dumboshlarga ham bittadan e'tibor berib qo'yinglar. Hammasi yaxshi holatda. Hop, yoshayligi nima buni? Yosh oyligi 9 oylik atrofida, 10 oyga borib. 9 oylik atrofida ekan, akalar. 10 oyga bormagan ekan. 8-9 oylik. Hammasi qo'zi. Bo'g'azmi, nima deymiz bularni? Karamjon aka yelin tashlab qolibdi hozir mana hozir. Aksariyat yelin tashlab qolibdi dedingiz a buni? Mana. Mana ko'rib turibsizlar. Qo'zida bunaqa yelin bo'lmaydi, eski yelin degan. To'g'ri. Mana chindan ko'rsating. Tushirmagan ham. Mana Mana qo'zi. akalar, qo'zi hali. Qo'zi yosh, tarbiyalab olaman degan akalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Lekin garantiya beramiz Karamjon bo'g'ozda. Garantiya berishmaydi. Bo'g'oz chiqib qolishi mumkin. Aksariyati yelin tashlab qolibdi, akalar. O'sha 50 ga 50 deyishyapti, o'shanga olaverasizlar. Bo'ylari nechiga beramiz? Bo'ylari uchtasini o'lchadim, 77, 78 chiqdi, 75 plyusga olsin. 75 plyusga beraverasiz. Mana. Xalq bonus. Hammasi sog'lom, akalar, mana. Hammasi. Bundoq hammasi o'ynab turibdi. Ko'ryapsizlar, bir-biridan ajralmayapti. Soni nechta? 8 dona. 8 dona, ha, 8 dona. 8 dona. Narxini qancha deymiz? Narxini buni ham sindirib beraman. Idasi eshitib qilib tuqqani va'da beradi. Qancha? 4,5 million so'mdan olsin, bir joyga ketdi 8 tasi. 4,5 million so'mdan. O'tib bering, videoda cho'zmaylik. O'tib bering, obunachilar maza qilsin. Qanchadan bular? 200 ming, 200 mingdan. 43 danmi? Ha. Yana bitta o'taman. Bo'ladimi desa, ziyon qilmaysizmi? Qo'yavering. Farq maza qilsin. 4 200 000 so'mni olasiz mana. Доставка qayergacha, uka? Доставка ham qilib beraman. Доставка qilib Bu berasizda. Toshkentgacha olsin, bir joyga qilib beraman. Gap yo'q, barakasini bersin. O'zbekiston bo'ylab bor, Sakkiztasini, kelishamiz доставка sini. sakkiztasini bir joyga olaman degan akalarimizga 4 200 000 so'mdan, akalar. Bugun xalq maza qiladi. Bugun laykni gumburlatasizlar. Bugun obunachilar uchun ish bo'ldi, akalar. Sizlar uchun, sizlar manfaatlaring uchun arzon chiqyaptimi, akalar? Mana shu bolani qo'llab quvvatlaysizlar, narx sindirishda davom etadi. Bundan keyin olib kelamiz, bundan ham arzon qilib. Bundan ham arzon qilib berasiz, uka. Chorvangizga Alloh barakasini bersin. Mana. Olgan Olganga ham, sotganga ham sotganga ham Alloh Alloh baraka bersin. Akalar, olib boqinglar mana shu bolaga, ukamizga rahmatini aytinglar. Xohlasa kanalda yangi parvozimiz, qo'llab quvvatlab turasizlar. Telefon qilgan akalarimiz ishi bitadi. Tanlab olishga nima deymiz? Tanlab olishga плюс минус lar bor, chiqqanda gaplashamiz. Telefon qilasizlar, ishlaring bitadi, akalar. Bugunga mana shu 3 partiya ham, 4 partiya qo'y chiqardik, akalar. Videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, bittadan laykni bosib qo'llab quvvatlab turinglar, akalar. Sizlarni layklaring bilan, qo'llab quvvatlashlaring bilan inshaalloh biz davom etishda to'xtamaymiz, akalar. Chiroyli video обзор qilishda charchamaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.